Bizga Dubaydan shunaqa super yangilik keldi, новинка. Bu кремовый sovun. Mana, o'zi kremga o'xshagan bo'ladi. Yuzinglarga surib, ozginadan keyin yuvib tashlaysizlar. Buni hammasini tarkibida vitamin C si bor, yuzni zo'r oziqlantirib beradi. Buni 7 xil varianti kelgan. Mana, 7 xil varianti kelgan. Mana, har xil rangdagisi: rozmarinli, mana bunaqa kurkumaligi, qizil miya ildizligi, tuzligi, xullas, 7 xil variantidan kelgan. Hali hammasini alohida alohida rasmini tashlab beraman. Judayam zo'r, удобный, ishlatishga ham удобный, ham yuzga zo'r effekt beradi. Bu yuzni zo'r oziqlantirib beradi. Vitamin C, bilasizlar, yuzga judayam foydasi ko'p, ajinlarga qarshi, yuzlarni yaraqlatib beradi. Judayam zo'r natural кремовый sovunlardan наличие da keldi.